tindirmasdan layk bo'lsamiz. Do'stlar, jonlaring sog' bo'lsin. Yutishni bilgan odam yutqizishni ham bilish kerak. Hozir bir to'fonli davrlarda yuribmiz. Hech qisi yo'q. Hech qisi yo'q. Birlashamiz, ketdik. Hech qisi yo'q, davay. Hammalar, do'stlar, 1 minut ekranga hamma ursin iltimos. İltimos 1 minut. Nahotki shuni bir kishi izolmaydi shuni. Bir kishi yo'qmi shuni burdun ishqalab qo'yadi. Ketdik o'g'lar. Ketdik, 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 ketdik. Jonlaringiz sog' bo'lsin. Ketdik. Voh, bilan 7000 ta so'radi. Voy, bilan. O'tolamizmikan? Ular o'tadi lekin. Destilni o'tadi. Bizda o'tadigan yo'qmi? Kim yo'qmi bizda? Borcha harakat qilyapmiz endi, kulmanglar. Men ham qo'limdan kelgani, men ham avliyo emasman. Men ham unaqa no emasman. Qo'limdan kelgancha o'ynayapman, do'stlar. Vay, bilar, ular o'tdi. Ular o'tdi, ular yana o'tdi. Ular yana o'tdi. O'talmaymizmi? Voy, pulu. Voyni yetdi. Shahzod aka, rahmat. Voy, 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 to'g'a, rahmat. Ozgina. Ozgina, ozgina. Voy, o'tdi. Chorni pantera. Do'stlar, endi bosish kerak, endi bosish kerak, endi bosish kerak. To'g'a, rahmat. Davay. Voy, bilad. Yana urdi, bilad. Kim bor bizda, kim bor? Bo'ldi mi? Bitta ikkisi xolosmi? Hech kim yo'qmi? Ay, bilas. Boricha, rahmat. Sharzod aka, rahmat. Boringizga shukr aka, rahmat. Rahmat. Jonlaringiz sog' bo'lsin, do'stlar. Qo'tag'am qattiq emas. Bular yaloq. Bular yaloq. Meni aybim shunda, men paxta qo'ya olmayman hech kimga. Ko'nglida bor inson keladi, paddishga beradi, bo'ldi. Meni ustunligim ham shulardan shunday, shuning uchun. Hech kimga bo'yin egish yo'q bizda. Biz xalqqa ishonamiz. Xalq sila biz uchun. Shahzod aka, rahmat. Ko'tarib tur bayrog'ingni, ko'tarib tur. Bayroq ko'tarilmaydigan holatga keltirib qo'yaman. Xudo xolasa, nasib bo'lsa. Sog' bo'lsin. Borlaringizga shukr. Ad dushi. Ketdik. Like bosib turamiz, do'stlar. Tindirmasdan like bosib turamiz. Qo'llaring dard ko'rmasin. Hamma like bo'ldi, всё. Boricha topda turgan akalarimga patsiyatsa bosib qo'yinglar. Bular ham qo'ldan kelgancha harakat qilyapti. Biz ham qo'ldan kelgancha harakat qilyapmiz. Biz ham avliyo emas, biz ham bilmaymiz yerda nima bo'ladi, hozir qanday bo'ladi, nima bo'ladi, nima qo'yadi, unisini bilmaymiz. Kuchli bo'ldi, haqiqatdan yutyapti. Jolajon.